Assalomu alaykum barchaga do'stlar. Demak, bugun sizlar bilan mediatorlar haqida gaplashib o'tamiz va ularda mediatorlarning guruhlari, demak, ularda eng katta guruh mediatorlari va eng asosiylarini ko'rib o'tamiz. Demak, bular adrenalin, noradrenalin, dopamin, serotonin, gamma aminokislota, glitsin, glutamat va aspartat degan mediatorlarda o'zining rollarini ko'rib o'tamiz. Demak, xudo xolasi sizlar bilan mana bu adrenalin, noradrenalin va dopaminni nega bitta guruhga yozdim? Chunki ularda sintez yo'li juda ham bir-biriga yaqin, ya'ni bir-biridan sintezlanadi va ularda qo'zg'atadigan retseptorlar ham bir-biriga o'xshash bo'lgani uchun va bu uchalasi ham simpatik nerv sistemasining mediatorlari bo'lgani uchun bularda bitta qatorga yozib qo'ydim. Keyinchalik xudo xolsa tushunib olasizlar. Demak, guruhlar adrenalin, noradrenalin, dopamin, serotonin, gamma aminokislota, glitsin va aspartat degan va mediatorlarni qisqacha ko'rib chiqamiz. Xudo xolsa ma'lum bir sistema organlariga kelganda bular ichiga yana ham ko'proq kirib boramiz. Xo'p, demak, birinchisi biz klassifikatsiya qilib olaylik. Demak, bizda mediatorlarimizni yoki neurotransmitter deyiladi mana inglizchalab 4 ta katta guruhga bo'lib olsak bo'ladi. Demak, birinchisi xolinesterlar mana bularga kiradi. Atsetil xolin kirishi mumkin va butil xolin degani ham bor. Butil xolin deganlari bor. Shunaqa. Va bizda bu yerda faqat atsetil xolinni berilyapti. Demak, atsetil xolin eng ahamiyatli. Butil xolin va boshqa guruh xolinester guruhiga kiradiganlar unchalik organizmda ahamiyat bo'lmagani uchun ham bu guruhga eslatib o'tilgani yo'q. Keyingisi biogenik aminlar. Aminlarda bilasizlar NH2 gruppasi bo'ladi. Bular ko'pincha aminokislotalar bo'ladi. Aminokislotani bilasizlar, aminokislotaning ikkita qoldig'i bo'ladi. COH va NH2. Mana shu COH qismini yo'q qilib tashlab, ya'ni dekarboksillab, ya'ni karboksil qismidagi uglerod bilan ikkita kislorodni chiqarib yuborib, faqat NH2 guruhini o'zi qolgan holatda amin deb ataladi. Demak, shularga kiradiganlar dopamin nomi ham o'xshash mana. Epinefrin, histamin, norepinefrin va serotoninlar kiradi. Xo'p, aminokislota tabiatli mana. Mana bu biogenik aminlarida. Xo'p, endi aminokislota tabiatlilar. Aminokislota tabiatlilarda endi bular dekarboksillanmagan, ya'ni tarkibida ham COOH gruppasi bor, ham NH2 gruppasi bor turibdi. Demak, bular toza aminokislota, lekin aminokislota bo'lgan bilan organizmga ta'sir ko'rsata oladigan, ma'lum jarayonlarga ta'sir ko'rsata oladigan aminokislotalar hisoblanadi. Demak, bular gamma aminokislota, biz GAMK deymiz-a buni. Eslab qolasizlar, gamma aminokislota inglizchalab GABA bo'ladi. Xo'p, glutamat va glitsinlar. Bu 3-chi katta guruh va 4-chi katta guruh bu yerda neyropeptidlar degan, ya'ni peptidni bilasizlar, peptid bu proteinchalik mas'ul, lekin o'sha nisbatan kamroq aminokislotalardan tashkil topgan. Ya'ni bularda mana bu biogenik aminlar, aminokislotalarning molekulasi juda kichkina bo'ladigan bo'lsa, bu shunaqa molekulalardan bir nechtasidan peptid bog'lar orqali tashkil topgan uzun katta molekulalar bo'ladi. Demak, neyropeptidlar mana bu oldingi 3-ta guruhga nisbatan katta, molekular jihatdan katta bo'ladi. Bularga kiradi adrenokortikotropin, xolinesterin, pankreatin degan narsalarimiz bor. Hop, dinorfin, endorfin, enkefalin, gastrin releasing peptid, ya'ni gastrinni chiqishini stimulyatsiya qilinadigan peptid, glukozaga bog'liq insulinotropik peptid degan GIP degani bor. Buni hazm sistemasi mavzusida ko'rib chiqamiz. Neuropsin, xo'p, neurotenzin, oksitotsin mana bizga ahamiyatli, sekretin bor, oshqozon hazm sistemasi qatnashadigan somatostatin bor, substansiya P va triotropin releasing gormon, triotrop gormonini stimullaydigan gormon, vazopressin bor, antidiuretik gormon ikkinchi nomi va vazoaktiv intensital peptid VIP degan turlari bor. Ya'ni ko'ryapsizlar, neyropeptidlarning guruhi anchagina katta. Bularni xudo xolosa mana bu bosh miyadagi endorfin, enkefalinlarni bosh miyada ko'rib chiqamiz.
oksitotsin de o'sha ma'lum bir sistema, jinsiy sistemada ahamiyati borligi uchun jinsiy sistemada ko'rib chiqamiz. Mana bu substansiya P, substansiya P vazoaktiv intensional peptid, somatostatin va shunga o'xshash ko'pini gastrin releasing peptidlarni, ya'ni gastrin chiqishini stimulyovchi peptidlarni oshqozon, ya'ni hazm sistemasiga bog'liq bo'lgan uchun hazm sistemasida ko'rib chiqamiz. Demak, bular neyropeptid, peptid deb bilasizlar, aminokislotalardan tashkil topgan kattaroq molekulalar. Menimcha guruhga bo'linishi juda ham tushunarli bo'ldi. Xo'p, do'stlar, demak, birinchisi kelar guruhlarga bo'linganimizdan keyin dopamin haqida to'xtalib o'taylik. Bundan oldin bitta narsa, biz mediatorlar mavzusini o'tayapmiz, demak, mediatorga qisqacha ta'rif berib o'tib ketish qopti. Demak, mediator shunday narsaki, sinaps oxiridan mana bu neyron deb oladigan bo'lsak, sinaps oxiridan ajralib, sinaps oxirida vazgula, vakula bo'ladi. Vakulalar, vakulada biz mediator hisoblanadi, ular tashqi muhitga chiqib, ikkinchi bitta boshqa mana presinaptik bo'lsa, mana postsinaptik membran. Postsinaptik membranda qandaydir o'zgarishni yuzaga chiqaradigan aktiv moddalar hisoblanadi. Mediatorlar bu presinaptik membranadan ajralib chiqib, postsinaptik membranani qo'zg'atadigan yoki tormozlaydigan, xullas postsinaptik membranda qandaydir o'zgarishga sabab bo'ladigan aktiv moddalarni biz mediatorlar deb ataymiz. Shu xolos ta'rifi. Xo'p, guruhlarga bo'lib oldik. Guruhlarga bo'lib olgandan keyin endi biz eng muhimi dopaminni ko'rib chiqamiz. Dopaminni do'stlar ishi birinchi sintezida ko'rsatildi ishi. Demak, bu neyromediatorlardan bittasi, ya'ni neyropeptidlar guruhi emas, neyromediator. Neyromediator degani bosh miyada ishlaydigan mediator. Guruhi guruhini demak amin guruhli. Ya, bilasizlar, amin guruhli. Mana bu yerda bo'lib bo'lgan biogenik aminlar deyapti. Ikkinchi guruhga kiradi. Amin guruhli, ya'ni o'zida NH2 gruppasi bor, lekin COH gruppasi yo'q. Demak, shunaqa tipga kiradi. Demak, bu neyromediator. Neyromediator yana bitta o'ziga xosligi, ya'ni bosh miyada ishlaydi, degani bu sizning kayfiyatingizga, kayfiyatga javobgar va bu insonda revert degan narsa bor. Revert, ya'ni bitta ishni qildingiz. İkinci madde şu işte kılıç istep olası, doğru mu? Misal için aytaylik, siz basketbolga bordingiz, maza qilib o'ynadingiz, şu basketbolga borganingizdan keyin yana ikinci madde şu basketbolga borish istaysiz. Ya'ni şu ikinci madde borishni istashingizga sabab siz o'sha o'yin davomida bosh miyada dopamin ishlab chiqariladi. Dopamin ishlab chiqarilgandan keyin o'sha dopamin o'zidan keyingi D1D2 reseptorlar orqali o'zidan keyingi neyronni qo'zg'atadi. Ko'pincha bu neyron bosh miyada kayfiyatga javobgar neyron o'sha pleasure degan narsa bor. Ya'ni pleasure deyiladi, ya'ni o'zidan qoniqish hosil qiladigan sezgisini beradigan neyronlar. Ya'ni mana bu dopaminergik neyron dopamin ajratib chiqargandan keyin D1D2 reseptor orqali mana bu o'zini pastidagi neyronni qo'zg'atadi va bu ta'sir qilayotgan neyron, dopamin ta'sir qilayotgan neyron nimaga javobgar bizda? O'zidan pleasure, o'zidan qoniqish hosil qilish hissiga javobgar. Shu qoniqish hosil qilganingizdan keyin basketbol o'ynadingiz, shu hissiyot olganingizdan keyin yana shu hissiyotni olishni istab borasiz, to'g'rimi? Demak, sizni bitta narsani ikkinchi marta qilishingizga sabab sizni miyangizda shu ish qilish orqali dopamin sintezlangan. Xo'p, demak, birinchi kayfiyatimizga ta'sir ko'rsatar ekan, ikkinchisi bir narsani ikkinchi marta qilishimizga sabab bo'ladi, ya'ni bu reward, ya'ni mukofotlanasiz. Bitta ishni qilgandan keyin dopamin bilan mukofotlanasiz, o'zingizni kayfiyatingiz o'sha o'zingizdan qoniqish hosil qilasiz, qoniqish hosil qilganingizdan keyin ikkinchi marta shu ishni qilasiz. Va uchinchisi ixtiyoriy harakatni kuchaytiradi. Ya'ni siz aytaylik, piyolada choy ichmoqchisiz, piyolaga qo'lingizni qo'yib, siz undan choy ichasiz. Demak, shu ixtiyoriy harakat muayyan konkret yo'nalishga qaratilgan. Demak, shu yo'nalishda
İxtiyori harakatingizda normal kechishi va bu jarayon bo'lishi uchun sizga dopamin yetarli bo'lishi kerak. Endi ixtiyori harakatni qo'llab-quvvatlaydi. İxtiyorsiz harakat, misol uchun ixtiyorsiz qo'lingiz o'zidan qimirlab ketishi boshqa harakatlarda ixtiyoriy harakat ixtiyorsiz harakatni bloklaydi, tushiradi. Tushunadi? Ya'ni misol uchun men o'sha bitta piyolani ushlamoqchi bo'lganimda qo'lim u tarafga bu tarafga qaltirab boshqa ixtiyorsiz bema'ni harakatlar qilib yubormasligimni ham dopamin ta'minlab beradi. Xo'p, demak, buni ikkita retseptori bor, aytib o'tdim mana D1 va D2 degan retseptorlar bor. Bularga xudo xolsa keyinchalik to'xtalib o'tiladi. Xo'p, agar fiziologiyada, nasl fiziologiyada bo'lmasam, farmakologiya kursida. Xo'p, keyingisi noradrenalin va adrenalin. Bular ikki o'yin simpatik nerv sistemasi, o'z dopamin simpatik nerv sistemasini mediatori, lekin ko'proq bosh miyada ishlagani uchun bu ikkovidan sal uzoqroq. Xo'p, noradrenalin va adrenalin, demak, ikkovi ham bir-biriga juda ham struktur jihatdan o'xshash va ikkovi ham bir xil retseptorlarni qo'zg'atadi va bularda ikki xil retseptor bor. Alfa va beta degan, alfani ham o'zining ichida alfa 1, alfa 2, betani ham beta 1, beta 2, beta 3 degan guruhlari bor. Ya'ni ikkovi ham bir xil tipdagi retseptorlarni qo'zg'atadi, lekin shu qo'zg'a ta'siri har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun, noradrenalin alfa retseptorlarni yaxshi qo'zg'atadigan bo'lsa, adrenalin beta retseptorlarni nisbatan yaxshi qo'zg'atishi mumkin. Ya'ni ikkovi ham bir xil retseptorlarni qo'zg'atganidan ta'sir jihatdan farq qiladi. Chunki ba'zi strukturada ozgina bo'lsa ham farq bordi. Demak, bularning ikkovi noradrenalinni ko'proq ishlash joyi, u ham neyromediator, bosh miyada ishlaydi noradrenalin ham. Neyromediator ya'ni sizda nimangizga aktiv bo'lishingiz, kun bo'yi aktiv bo'lishingizga javobgar va ikkinchisi simpatik nerv sistemasini mediatori hisoblanadi. Biz simpatik nerv sistemasi nima ish qilishiga to'xtalib o'tganimizda, aslida noradrenalin bilan yuzaga chiqadi. Unda xudo xolsa batafsil bilib olasiz. Va bitta narsani bilishlaring kerak. Mana bu adrenalin faqat va faqat buyrak usti bezidan ajralib chiqadi. Shuni bilib olinglar iltimos. Faqat va faqat buyrak usti bezidan adrenalin ajralib chiqadi. Boshqa organdan yoki boshqa neyronlardan ajralib chiqmaydi. Xo'p, menimcha tushunarli bo'ldi. Retseptorlar haqida gapirdim. Demak, asosan neyromediator noradrenalin, demak, bosh miyada bizda bu mediatorda vazifasi sizda kun bo'yi aktiv bo'lishingizni ta'minlab beradi. Boshqa chuqur funksiyalarga nerv sistemasi mavzusida gaplashamiz. Xo'p, keyingisi simpatik nerv sistemasini tarkibiy qismi ikkovi ham. Ham noradrenalin simpatik nerv sistemasining mediatori. Shu gapni o'zining ichida o'zi ancha narsa bor, lekin shuni xudo xolosa keyingi darsda yaqin qoldi bu darslarimizga. Shuni ichida ko'rib o'tiladi. Xo'p. Hozir sinteziga o'tamiz. Demak, qisqacha funksiyasi haqida gapirib o'tdim. Endi dopamin, epinefrin, norepinefrin, mana norepinefrin bilan epinefrinning ikkinchi nomi o'sha adrenalin bilan adrenalin, noradrenalinning ikkinchi nomi, adashtirib qo'ymanglar. Nor adrenalin. İkinci nomi epinefrin, norepinefrin. Xo'p, demak sintezi. Demak mana shu uchtasini nega bitta qilib yozdim? Chunki sintezi bir-biriga bog'liq. Ya'ni bosqichma bosqichligida bir-biriga o'xshash. Xo'p. Bizda tirozin degan aminokislota bor, bizda halqali aminokislotalardan hisoblanadi. Demak, tirozin aminokislotasi tirozin gidroksilaza hisobiga gidroksilaza nima qiladi? OH qo'shib qo'yadi, ha? Shu tirozin aminokislotasiga OH qo'shish orqali L-DOFA degan moddani sintezlaydi. L-DOFA oraliq bosqich. L-DOFA'ni sintezlagandan keyin bu aminokislota, bilasizlar, aminokislotaning tarkibida COOH degan guruhi ham bo'ladi. Ba'zi bir umumiy yozib ketyapman. Ya'ni bu aslida bu struktura, men chizayotgan struktura jicha boshqacharoq. Kimyo tuzilishini ochib ko'rsangiz, jicha boshqacharoq. Men asosiy hali o'zgaradigan qismlarini yozib ketyapman, xolos. L-DOFA hosil bo'lgandan keyin L-DOFA'ni DOFA dekarboksilaza degan nimamiz? DOFA dekarboksilaza degan fermentimiz, mana endi H2 guruhi ham bor. DOFA dekarboksilaza degan fermentimiz mana uni dekarboksilazdan karboksilni olib tashlaydi. Va mana bu dopaminni hosil qiladi. Endi dopaminda qanday bo'ladi? De struktura deydigan bo'lsak, endi H2 guruhi saqlanib qoladi, OH guruhi saqlanib qoladi. Mana yerdagi COOH guruhi
Endi yo'q. Shuni hisobiga amin hosil bo'lyapti, to'g'rimi? COH guruhi chiqib kelsa amin deymiz, demak dopamin bizda hosil bo'ldi. Dopamin hosil bo'ldi. Xo'p, endi qaranglar. Mana shu joyda o'zi dopamin sintezlaydigan joyda mana shu yerda to'xtaydi. Dopamin sintezlanadi, dopamin endi shu nerv oxiriga borib turib, neuromediator sifatida boshqa bitta neyronni qo'zg'atadi D1, D2 retseptorlarga bog'lanish orqali. Endi ba'zi bir neyronlarda shu bosqichdan keyingi bosqichlar ham bor. Endi ular dopaminni o'zgartiradi. Dopaminda yana beta gidroksilat, ya'ni o'zi manaqa holat bo'lardi. Dopamin NH guruhi bor, OH guruhi bor. Mayda unga bitta radikal bog'langan bo'ladi-da. Shu radikalni ko'rsangiz, uglerod bo'ladi. Uglerod alfa beta degan qismlari bor o'zi. Shu beta qismiga nima qilib qo'yadi? OH biriktirib qo'ysa, demak shu dopamin beta gidroksilaza fermenti orqali dopamin nimaga aylanadi? Nor epinefringa aylanadi. Nor epinefringa aylanadi. Endi bu nor epinefrin demak boshqa neyronlarda nima vazifani bajaradi? Mediator vazifasini bajaradi. Demoqchi bo'lgan narsam, do'stlar, agar tasavvur qilinglar hujayrada faqat tirozin gidroksilaza var, bizde hujayrada, mana bitta hujayrada ve dopamin dekarboksilaza var. O qayergacha sintezlaydi? Dopamingacha sintezlaydi. Bo'ldi. Agar dopamin beta gidroksilaza degan mana fermentimiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, dopaminda to'xtaydi ve dopaminni o'zini nerv oxiridan chiqaradi, dopaminni neuromediator sifatida ishlatadi. Endi agar bunga qo'shimcha tarzda dopamin beta gidroksilaza bo'ladigan bo'lsa, dopaminni o'zgartirib norepinefrin chiqaradi. Yo'q bo'ladigan bo'lsa, mana shu dopaminni o'zida to'xtaydi. Endi qaranglar, norepinefrin hosil qilib, norepinefrin orqali nima qiladi? O'sha o'zgarishni yuzaga chiqaradi. Endi qaranglar, mana bu yerda yana bitta fermentimiz bor. Fenil etanolamin N-metil transferaza degan nimamiz bor. Bizda fermentimiz bor. U nima qiladi deydigan bo'lsalaring, NH2 OH mayda radikal degan narsa bo'ladi. O'sha radikalisi manaqa OH bo'lgan joyiga bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerga ham qaysidir joyga yana bitta metil qo'shib qo'yadi. Shu metil qo'shib qo'yish hisobiga nima bo'ladi? Norepinefrin epinefringa aylanadi. Buning uchun bizga qaysi ferment kerak ekan? Fenil etilamin N-metil transferaza degan fermentimiz kerak. Va bu ferment qayerda bo'ladi deydigan bo'lsalaring, buyrak usti bezi. Mana bu yerda ham yozib ketdim. Faqat buyrak usti bezidan deb va buyrak usti bezini mag'iz qismida bo'ladi. Ya'ni buyrak usti bezi mag'iz qismida ham tirozin gidroksilaza, ham dofa dekarboksilaza, ham dopamin beta gidroksilaza, ham fenil etilamin N metil transferaza bo'lgani uchun jarayonni oxirigacha yetkizib, adrenal medulla, ya'ni buyrak usti bezining mag'iz qismidan nima ajrab chiqariladi? Epinefrin ishlab chiqariladi. Agar bu ferment bo'lmaydigan bo'lsa, qayerda to'xtaydi jarayon? Jarayon mana bu yerda yo'q, to'xtaydi. Norepinefrinni ham to'xtaydi. Agar 3 ta ferment bo'ladigan bo'lsa, 4-inchisi ham bo'ladigan bo'lsa, epinefrin nam ishlab chiqariladi. Demak, epinefrin ishlab chiqariladi. Oxirgacha bo'ladi jarayon. Demak, bu ferment qayerda bor deydigan bo'lsak, buyrak usti bezida bor, qo'shimchasi kerak. Tepasidagilar ham bor, lekin qo'shimchasiga 4-inchisi ham bor. Agar bu bo'lmaganda edi, tepada yo'q to'xtardi. Dopamin beta gidroksilaza bo'lmaganda edi, dopaminda yo'q to'xtardi. Ya'ni qaysi mediatorni sintezlashi nechta fermentni borligi bilan bog'liq bo'ladi. Men tushundilaring. Agar tushunmagan bo'lsalar, iltimos kommentga yozinglar. Men o'zim yana qisqacha qanaqadir tushuntirishlar berib ko'rishga harakat qilaman. Xo'p, menimcha endi keyingi qismga o'tsak bo'ladi. Bilasizlar, bizda sinaps, sinapsdan keyin presinaptik va postsinaptik membranamiz bor. Mana bu retseptorni qo'zg'atgandan keyin bizda nimamiz? Qahramonlarimiz mediatorlarimiz. Endi bu har doim qo'zg'atib turolmaydi, parchalab, tozalab tashlashimiz kerak. Shuni tozalaydigan nimamiz bor? Parchalovchi fermentlar bo'ladimi? Shu parchalovchi fermentlarni ko'ryapsizlar. Demak, dopaminni parchalaydi MAO, COMT, ya'ni kahetil O metil transferaza degan fermentimiz, MAO bo'ladigan bo'lsa monamin oksidaza degan fermentimiz. Demak, MAO qisqacha dopaminni parchalaydi, COMT parchalaydi va COMT parchalaydi.
mavi parçada va ikkovi birgalikda parchalanishi ham mumkin. Va bunaqa holatda qanaqa mahsulotlar hosil bo'layotganini mana bu yerlarda ko'rib olishlaring mumkin. Bu kerak bo'ladi. Yozilmaydigan narsalar tushuntirish unchalik ahamiyatli emas. Xo'p, shuning uchun ko'rib olinglar. Menimcha o'zbekcha nomidan unchalik farqimaydi. Xo'p. Norepinefrin ham mavi orqali parchalanadi. Kahetil O metil transferaz orqali parchalanadi. Mao komut iki o birgalikda parçalanishi mümkün. Epinefrin de ham mao parçalanadi, komut parçalanadi, mao komut iki o birlay ham parçalanishi mümkün. Nimaga mana shu uchovini birlay yozdim? Endi tushungan bo'lsalaring kerak. Sintez ham bitta yo'lda ketyapti, parçalanishida ham 3ta 2ta ferment asosan qatnashyapti. Hammasini parçalanadi shu 2ta ferment. Chunki struktura jihatdan o'xshashda. Ferment strukturaviy o'xshash narsalarni parçalaydi. Hop, menimcha tushunarli bo'ldi. Do'stlar, keyingi mediatorimizga o'tsak bo'ladi, serotonin. Serotoninni o'ziga yarasha nima deydi? Funksiyalar bor. Bittasini aytib o'taman. Bosh miyadagi funksiyasi bunda ham kayfiyatga javobgar. Kayfiyatga javobgar. Ya'ni serotonin agar miqdor oshadigan bo'lsa, kayfiyat ko'tariladi. Xo'p, qolgan funksiyalarini xudo xolisa o'sha mardiga yana gaplashamiz. Demak, sintezi triptofan triptofandan triptofan gidroksilaza. Gidroksilaza nima qilandi? Demak, triptofan aminokislota, to'g'rimi? Aminokislotaga OH qo'shilish orqali 5 gidroksi triptofan hosil bo'ladi. Endi undan OSOHni chiqarib olish orqali, karbamatangni tiqib chiqarib olish orqali bundan nima hosil qiladi? Amin guruhi qoladi, OSOH guruhi yo'q bo'lib ketadi, to'g'rimi? Shuning hisobiga amin tabiatli bizda nima hosil bo'ladi? Mediator hosil bo'ladi, uning nomi serotonin bo'ladi. Serotonin agar pineal gland deydi, mana pineal gland, buni ikkinchi o'zbek tilidagi nomi, bosh miyada plastda ikkita epifiz bor, gipofiz bor, epifiz bor. Epifiz degan bezimiz bor. Shu epifiz boradigan bo'lsa, serotonindan nima sintezlanibdi? Melatonin degan moddamiz sintezlanadi. Ya'ni melatonin uchun o'sha asos bo'lib beryapti sintezlanish uchun. Bu ishlab bo'lgandan keyin MAO parchalab beryapti buni ham. Mana aminooksidaza degan ferment va aldegid dehidrogenaza degan fermentimiz ikkita ferment. MAO demak. MAO va aldegid dehidrogenaza. Aldegid o'zbekchalik yozib qo'yibman dehidro ginaza degan fermentimiz parchalab uni yana boshqa moddaga aylantiryapti. 5 gidroksi indol atsetik kislotaga aylantiryapti. Atsetat kislotaga aylantiryapti. Do'sa bularda misol uchun parchalagandan keyin hosil bo'ladigan mahsulotning nima ahamiyati bor deb aytishlari mumkin. Shuni ham modlaymizmi? Iloji boricha agar harakat qilsak yodlab qo'yishga, chunki shu neyronlar bilan bog'liq, masalan, aytaylik, serotonin ishlab chiqaradigan neyronlar bilan bog'liq o'smalar. Shunda nima bo'ladi? Serotoninning miqdori oshib ketadi. Serotonin miqdori oshib ketganini siz qaydan bilasiz desa, qonda agar mana shu bu serotonin ishlab chiqarish oshgandan keyin uni metabolizm ham oshib, undan hosil bo'ladigan mahsulotning ham miqdori oshadi. Qon iloji bu qonga chiqadi, to'g'rimi? Qonga chiqqandan keyin uni miqdori oshganiga qarab turib siz nimani bilib olasiz? Demak, serotoninning miqdori oshib ketibdi. Demak, bu o'sma serotoninga serotonin sintezlaydigan neyronlarda o'smasidir deb turib, misol uchun sizga kerak bo'lib qoladi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, o'sanman. Xo'p. Keyingisi gamma amino moy kislota. GAMK deymiz. Demak, u glutamatdan sintezlanadi. Gamma amino moy kislota. Amino kislota bo'lgan bilan baribir glutamatdan sintezlanadi. Glutamat dekarboksilaza orqali gamma amino moy kislota yoki ilsalab GABAga aylantiriladi. Demak, mana shu ferment ham ahamiyatli ekan. Glutamat dekarboksilaza. Demak, bu GABA transaminaza orqali suksinat semialdegidga aylantiriladi. Suksinat semialdegidga. Va bu suksinat semialdegid Krebs sikli degan narsa bor. Triacid sikl, Krebs sikli. Krebs sikli Krebs sikliga kirib turib boshqa moddalarga aylanib ketadi. Tushunarli. Demak, buni parchalaydigan, ya'ni ishini qilib bo'lgandan keyin parchalab yo'qotib tashlaydigan ferment bu GABA transaminaza hisoblanadi. Xo'p. Endi GAMKda ahamiyati nima teacher deb aytishlari mumkin. Demak, GAMK bu aytaylik sizlar ko'rgansizlar, mana bu membrana, mana bu membranda bizda nima bor?
kanallar var. Kanallarda reseptör var. Reseptörge kelib turib gamma o'rnatsa nima bo'ladi? Yoki gaba o'rnatsa, inglizchalab gamma. Gaba deb yozib kelsam, menimcha xafa bo'lmaysizlar. Gaba deb yozib ketaman. Bundan keyin inglizchalab gaba, gaba. Shu o'rnatsa nima bo'ladi deydigan bo'lsang, bular xlor kanallarga nima bo'lgan bo'ladi? O'rnashgan bo'ladi. Xlor kanalni nimasi bor? Qopqog'i bormaydi. Bu qachonki gaba kelib turib bunga o'tirganda bu qopqoq ochiladi, to'g'rimi? Ochiladi. Qopqoq ochilgandan keyin tashqarida nima ko'p? Hujayra tashqarisi iltimos. Keyingi bu yoqdagi videolarimni ham ko'rib qo'yinglar. Shunda hujayra tashqarisi nima ko'p, ichkarida nima ko'p, shuni bilishlaring kerak. Demak, neyron tashqarisi hujayra tashqarisi hisoblanadi. Xlor miqdori ko'p. Xlor manfiy ion hujayra tashqarisidan ichkarisiga qarab kirishni boshlaydi. Manfiy ion hujayra tashqarisidan ichkarisiga kirgandan keyin o'zi manfiy minus 70 millivoltga yana manfiy qo'shilsa minus aytaylik 90 millivoltga aylanadi. Ya'ni bu hujayrani hujayrada bu o'zini tinchlik potensialidan ham pastga tushib ketishini biz aytamiz gipperpolarizatsiya deb. Gipperpolarizatsiyaga sabab bo'ladi. Ya'ni buni neurologiya yo'lidan aytadigan bo'lsak, tormozlanish. Şimdi neyronu tormozlanış. Şimdi bunu kozgatış için köprak küçük gereği var. Doğru mu? Çünkü minus 90'ya çüşüp ketti. Benimce çünerli bu oldu. Yani GABA, yani gamma amino makislatı şuna kadar tormoz olucu hususiyetke ege. Yani gamma amino gamma kıtı bir adıgan bu ses. O adam da tormozlanış bu oldu. Yani asabileşken bu ses özü basılarımız olucu. Şu düşüne kadar yönelişki ege bugün bitti. Moddamız var bu glitzin. Glitzin için asabileşsizdi. Mana sababi çünkü neyronda nima qiladi? Tormozlaydi. Neyron tormozlagandan keyin qo'zg'alish past bo'ladi. Qo'zg'alish past bo'lgandan keyin asabiylashdi, qo'zg'alish oshib ketadi. Demak shuni kamaytirish uchun glitzinni tiltagiga tashiladi. U xlor kanalini ochadi. Xlor kanali kirib, hujayrani gipperpolarizatsiyaga uchratadi. Bu degani tormozlanish degani. Xo'p. Endi do'stlar, shu GABA reseptorini bittasini ko'rdik, xolosiz. Buni aytasizlar. Ana qizil bilan yozib qo'yaman. GABA'nı A reseptörü degan bitta reseptör. Uni B reseptörü ham bor. Unda qanaqa ketadi? Hozir ko'rib o'tamiz. Xo'p. GABA'nı B reseptörida demak, jarayon quyidagicha kechadi. Xo'p, bunda ham nima bor? Reseptorlar bor. Demek bu reseptorlar nimani sezadi? GABA'ni sezadi. Fakat bu reseptor bog'langan kanal boshqacha kanal hisoblanadi. Misol uchun mana bu yerda yana bizda GABA ki o'tirayapti bu kanalga. Bu kanalda ham qopqog'i bor, qizilnachisi. Qopqoqlari bor, ularda ham o'ziga yarasha mana. Bu ham qopqog'i bor, qopqog'i. Demek bu GABA ki o'tirgandan keyin GABA'lar kelib o'tirgandan keyin shu qopqoq ochiladi. Tashqari endi qaranglar. Bu ion kanallar hujayra ichida nima ko'p? Kaliy ko'p. Kaliy musbat ion. Kaliy musbat ion. Demak, bu kanal kaliy kanallarga bog'langan bo'ladi. GABA bu hozir GABA'ni B reseptori haqida gaplashyapmiz. GABA B reseptori nimaga bog'langan ekan, qanaqa kanalga bog'langan ekan? Kaliy kanaliga. GABA bo'lsa xlor kanaliga. Endi bu yo'l ochilib bo'ladigan bo'lsa, ko'p tomondan kam tomonga qarab nima ion harakatlanadi. Hujayra ichida nima ko'p? Kaliy ko'pmi, kammi? Kaliy ko'p. Demak, bunoqa holatda hujayradan demak kaliy tashqariga qarab chiqishni boshlaydi. O'zi hujayra minus 70 edi. Lekin hujayra o'zida bor bo'lgan bir nechta musbat ion tashqariga chiqib kelsa, yana nima bo'ladi? Minus 90 millivoltga tushadimi? Ya'ni manfiy kirdi nimayu, musbat chiqib ketdi nima, to'g'rimi? Ya'ni o'zi manfiy edi, yana musbatini berib yuboryapti. Misol uchun o'z bilasiz, sulfat, fosfat degan manfiy yo'llar buni o'zi ko'p. Shuni sal bo'lsa ham nisbatan neytrallab turdi. Minus 70 bo'lsa ham, sal bo'lsa ham manfiyligini kamaytirib turdi kaliy. Yana chiqib ketsa, uni manfiyli monolarni neytrallab turadiganlar yana ham kamayib, aytaylik 90 millivoltga tushib ketyapti. Demek bunda ham baribir nima kuzatilyapti? Gipperpolarizatsiya kuzatilyapti. Bu degani tormozlanish degani. Demak, GABA. Endi GABA'ni aslida GABA-C degan narsasi ham bor. Bu metabotrop reseptor.
Onu keyinchalik xudo xolsa farmakologiya kurslarida ko'rib o'tasiz. Asosan ikkitasiga to'xtalib o'tdim. Xo'p, va oxirgi eng muhimlardan bittasini yozib o'taman. Bu yerga reja kiritmaganman. Glutamat, glutamat va aspartat. Aspartat degan nimamiz bor? Bizda bosh miyada qo'zg'atuvchi, mana glitsin, gamma aminokislotasi, ganglar tormozlovchi endi qo'zg'atuvchi nimamiz bor? Bizda mediatorlar bor. Demak, bular qo'zg'atuvchi, glutamat, aspartat, glitsin bilan gamma aminokislotasi tormozlovchi. Xo'p, demak, bular qanday ishlaydi? Mana bu hujayra membranasi, hujayra membranasida 2 xil nimamiz bor? Bizda kanallar bor. Bittasi AMPA, inglizcha buni tarjima qilib o'tirmayman. AMPA, ikkinchisi NMDA tipdagi reseptorlar bor. Birinchisi, demak, AMPA reseptori bu glutamat sezadi. Glutamat qachon kelib turib mana bu reseptorga o'tirganda buni ham nimasi bor? Buni ham qopqoqchasi bor. Qopqoqchasi nima bo'ladi? Ochiladi. Ochilgandan keyin tashqaridan natriy hujayra ichiga kirishni boshlaydi. Hujayra ichiga natriy kirgandan keyin hujayra ichi musbatlashadi. Endi mana shu yerda AMPA NMDA bilan birgalikda ishlaydi deyishadi. Xo'p, hujayra ichiga musbat yo'llar kirgandan keyin buni NMDA reseptorlari qisman voltaj darvozali gated kanallar channel kanallar hisoblanadi. Demak, bu qachonki hujayra ichiga musbat iyonlar kirganda mana bu reseptorlar ham nima bo'ladi? Qo'zg'alishni boshlaydi va buni markazida do'stlar magniy degan ioni turadi. Shu magniy ioni bu kanalni to'sib turgan bo'ladi. Mana bu musbat iyonlar kelib turib bunga ta'sir qilganda magniy nima qiladi? Tashqariga chiqib ketadi. Tashqariga chiqib ketgandan keyin buni ham o'zi nimasi bor? Glutamat sezadigan reseptori bor. Demak, magniy yo'q endi bu yerda. Mana o'chirib tashlayapman. Wow. Hozir 1 minut. Demak, magniyimiz yo'q endi bu yerda. Magniy tashqariga chiqib ketdi. Mana, tashqariga chiqib ketdi. Endi magniy yo'q bo'lgani uchun endi bunga glutamat bemalol kelib birika oladi. Ya'ni magniy bor holatda glutamatni birikishi qiyin. Magniy bor holatda, magniy ko'p holatda nima qila olmaydi? Glutamat kelib birika olmaydi. Yoki biriksa ham mana bu narsani kanalni qo'zg'ata olmaydi. Demak, bu glutamat kelib buni biriktirishi uchun magniy chiqib ketishi kerak. Magniy buni o'rtada joylashgan magniy chiqib ketishi kerak markazda. Demak, magniy chiqib ketishi uchun tashqa nima bo'lish kerak? Hujayra ichiga musbat yo'llar kirib, qanaqadir voltajni sezish kerak. Xo'p, magniy chiqib ketdi, glutamat kelib o'rnashdi. Glutamat kelib o'rnashgandan keyin buni ham nimasi bor? Qopqog'i bor. Qopqog'i ochiladi. Qopqoq ochilgandan keyin endi bundan ham natriy, ham kalsiy kiradi. Ikkala ionga ham o'tkazuvchan hisoblanadi. Demak, ikkovi ham hujayra ichiga kirib, hujayrada qo'zg'alish chaqiradi. Hujayra ichida musbat yo'llar ko'payadi, hujayrada qo'zg'alish chaqiradi. Demak, hujayra ichiga mutlaq -70 millivolt bo'ladigan bo'lsa, musbat yo'llar kirgandan keyin aytaylik +10 millivoltgacha ko'tarilishi mumkin. Ya'ni AMPA bilan NMDA bir-biri bilan hamkorlikda ishlaydi. Demak, bular ikkovi ham qo'zg'atuvchi reseptor hisoblanadi. Endi siz qiziqishingiz mumkin, masalan, magniy sulfat aytaylik, bilasizlar, magniy sulfat ishlatasizlar, epilepsiyaga qarshi. Epilepsiyada qo'zg'alish oshib ketadi. Ya'ni mana shu neyronda aytaylik -70 dan +10 ga o'tib qolishi bu depolarizatsiya, bilasizlar, depolarizatsiya. Bu degani neyron uchun qo'zg'alish degan, to'g'rimi? Qo'zg'alish. Qo'zg'alish. Ya'ni epilepsiya paytida shu qo'zg'alish nima bo'lib ketadi? Ortib ketadi qo'zg'alish. Ya'ni qo'zg'alish ortishi hisobiga muskullarga ko'proq ko'p informatsiya borib, muskullar tartibsiz qisqarishni boshlaydi epilepsiyada, tutqanoqda. Xo'p. Shunaqa bo'lar ekan, endi biz bu qo'zg'alishni nima qilishimiz kerak? Tormozlashimiz kerak. Magniy sulfat bersak, magniy borib turib, mana ularning ichiga, ya'ni NMDA reseptorlarining ichiga ko'proq o'tirib oladi. Demak, ko'proq bo'lgandan keyin iloji yo'q NMPA reseptor orqali natriy kirib, voltaj darvoza voltaj qanchadir voltaj hosil qilib, mana bu NMDA reseptorini qo'zg'atib, magniyni chiqarib yuborgani bilan yana magniy kelib o'tiraveradi. Endi bu magniyni yana chiqarish uchun yana mana ular ishlashiga to'g'ri keladi. Ya'ni mana bu NMDA reseptorini qo'zg'alish effektini pasaytiradi agar magniyning miqdori oshadigan bo'lsa.
Ya'ni mana shu kanalni qisman blogada qilib ishiga xalaqit bergani uchun nima bo'ladi? Magniy sulfat nimaga qarshi ishlatiladi? Tutqonga qarshi ishlatiladi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, kommentni qoldiringlar. Agar like bosib, komment yozsangiz, mehnatimizni qadrlagan bo'lasizlar. İzohlaringizni yozishlaringizni kutaman. Savollar bo'lsa bemalol. Yana ko'rishguncha.